Yana Shah Buldrop. Bugun yana Buldrop Open Case qilamiz. 1000 ta coin bor. Sizlarga Telegram kanalda maslahat beraman. Mana yangi ochilgan Shah Buldrop deb yozsanglar mana buni. Mana shuni yozsanglar chiqadi. Ну, videoni boshlaymiz bo'lmasa. Mana shu Rustdan ko'tardim bir. Bitcoin ochamizmi? Boshidan bitta risk. Normalniy berar ekan Rust lekin. Rustmi, Rustmi, короче, mana shuda bitta Bitcoin gaz. Ketdi, bismillah. Bitta normalniy berib yuborsa. Perchatka to'xta. Хорошо. И 64 mingmi? Ну, foyda. 7%. Mana shu keys. 5 tali. Yo'q. Pizdes. To'xta. Kiyim. Ko'tagan 4000. Endi upgrade'ga qo'yamiz. Блядь, заебал. Alo. Nechi pulga? Gaz 33 ming. 30 ming. Keyin bunaqa keys ochamiz. 199 lik. Mana shunga. Gaz o'tib ber, pizdukcha. O'tdimi? Yo'q, pizdes. Bo'l pas bo'lsin, bekor yotibdi. Endi gaz Robloxdan bitta 59 likmi? Mana shu ochamiz. 399 deydi, mifik tushyapti. Mana shuni ber, 13 deb. Mana odamcha. 71 ta bo'ladi. Yana bitta ochamiz. Bitta mifik ber, gandon. Kelingiz. 4%ni beryapti. Ko'ryapsizlarmi? Qanday harom buldirib. По полям, по полям, синий трактор едет нам. 150 taga. Qo'yib Hop, o'tdimi? Yur gandon, yurib ket, uchib ket, haromi. Yaptingizki. Иди нахуй. Mana shuni ochamiz. 99 lik. O'rtacha xavfga pul yo'q. Kichkina xavfda. Mana shu qaysindirda foizi 84 ga. Necha? Aytdim-ku, onangni men нахуй och. Agar mana shu upgrade o'xshamasa Raider gay bo'ladi. Qani ketdi. Ikkisiga. Ketdi. U yuryapti. Ну, to'xtab qoldi. Yigirma bir nuqta nechi 27. 27. Bam, ketdi. Bitta o'tib ber. O, o't, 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 yur, yur. Yur. Yana. Gandom. Weekendni ochamiz. Ебаный o'rtacha xavf bo'laveradi. O'rtacha xavfda mana gandon narsani foizi dahoy bo'lib ketadi. O yaxshi. O'qib. To'xtagandami? Mana 600 ekan. Normal. To'rtta chiqib olsam, qaranglar, foizni qaranglar. Gandon narsa 10% ko'ryapsizlarmi? Ну, qani gaz, bitta risk qilib ko'ramiz. Mana shu i nechi bu? Даже o'shani yo'q, yaxshi ekan. Manti. Yes. Uni ber. Yo'q. Ey, aptinga so'mkang yo'q tag'in. 27%. Manti haromiy. 217 yuziga. Yo'q, to'xtanglar. 299 yuziga qilamiz yana. Mana shunga 300 500 akimga ketdi. O'tib ber qanjucha. Harib 10 ta upgrade qildim, 10 tasini ham o'tmadi. Bitta men mana shuni ochaman. Kichkina hafta. Leon videolarda pizes beruvdi. Mana buni berdi. Pulim Faxarib. Gandon. Dinga qisib o'tirish kerak edi. Ipanga o'xshab ochavermasdan. Gandon. O, yur, yur, yur. Yur gandon, yur, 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 ikkita yur. Inangni amina qo'y. Qo'tag'im video qo'ymayman, dinna qo'y. Просто по кайфу ochaman. Yana 499 lik kes ochib yubordim. Men uni berib yuborsam 6%lik. To'xta, futbolka. Ye inenske. Uni berdi. Faykan. Billa, pizdes. 8 minutlik video qo'yar ekanman. Moka sok no no no. Bitta 100 minglik ber gandon. Pas. Nima bu yepan? Faykandon. Uni yepan. Иди нахер seni. Bilan ana shu harrom nozik tong degan yetim keys bilan kerak edi shuni och. Gandon keysdi bilan. Mingta balans buvisini ham kirib ketdi. Gaz poxuy. Yibamoli mingta ko'ryapti bilan boy. Uni sizga o'tgan safar 18 ming coin slif qo'yardim atak. Xuyat qilmanglar. Bironta coin kerak. To'xta, to'xta, to'xta. Uni sizga hammanglarga xayr bo'lsin, sizlar bilan Shah Drop bo'ldi. Telegramga o'tib qo'yinglar. Ссылкani video kommentariyaga qo'yib qo'yaman.